Do'stim menga aytgandi, sevgi yomon degandi. Agar menga ishonmasang, sevib ko'rgin degandi. Shunda yomon sevgining qandayligin bilasan. Birga o'tgan kunlaringni unutolmay yurasan. Hatto yurgan yo'lingda uni o'ylab yurasan. Bu ketishida uni deb aniq telba bo'lasan. Kechalari uxlolmay she'rlar yozib chiqasan. She'rlarimni unga deb oymomaga aytasan. To'g'ri, hozir tushunmaysan, yoshligingga borasan. Bir kun kelib o'zingga meni tushunib olasan. Shunda do'stim aytgan edi deya eslab yurasan. Do'stim meni to'g'ri tushun, senga yordam beryapman. Sevib qolib bir kuni aldanmagin deyapman. Chunki senday yoshimda men ham sevib ko'rganman. Boshqalarini o'ylamay faqat uni deganman. Endi bo'lsa shu sevgi meni tamom qilyapti. Bo'ldi, yetar, tinch qo'ygin degan gapni tushunmayapti. Axir men sevgiga nima yomonlik qilgandim? Layli Majnun kabi faqatgina sevgandim. Hatto unga hech qachon yolg'on gapirmagandim. Balki shunga bo'lsa kerak, u haddidan oshyapti. Na kecha-yu, na kunduzi menga tinchlik beryapti. Eh, go'yo haqiqiy sevgi o'tmishda qolib ketgan. Sevdim degan mardlar ham sevgidan yonib ketgan. Avvallari ko'pgina qizlar aldanar edi. Hozir zamon o'zgargan, navbat bizlarga endi. Do'stim meni to'g'ri tushun, haqiqatni aytayapman. Bu yolg'onchi dunyoning yolg'onini aytayapman.